Farzand Alloh tomonidan berilgan buyuk ne'mat. Uning qadrini ayniqsa tirnoqqa zor oilalar yaxshi anglashadi. Kimdir farzandga muhtoj, lekin kimdir arzimagan narsalar sabab farzandining qotiliga aylanadi. Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudida o'z farzandini bo'g'ib o'ldirgan otaning ishi ko'rildi. Sudlanuvchi da'vogar, ya'ni turmush o'rtog'i bilan arzimagan narsalar uchun urushib qoladi. Shunda ayol arazlab onasining uyiga ketib qolgan. Ammo oradan biroz vaqt o'tib u katta farzandini o'zi bilan olib ketadi. Da'vogar tomoni esa bir emas, bir necha bor o'g'lini qaytarishni so'raydi. Sudlanuvchi o'g'lini yashirib boshqa yerda yashab yuradi. Ish hujjatlariga ko'ra o'sha mash'um voqea bo'lgan kuni mahalla mas'ullari, profilaktika inspektori va kayvoniylar bu oilani yarashtirish uchun sudlanuvchining uyiga kelishi kerak edi. Shunda ota o'g'li Doston bilan uyiga qaytadi. Ammo xotini ham, mahalla raisi ham, profilaktika inspektori ham kelmaydi. Ota shunda farzandini ham, o'zini ham joniga qasd qiladi. Ne ajabki, 6 yoshli Doston bo'g'ib o'ldirildi. Ammo ota tirik qoldi. Sud mazkur ishni ko'rib chiqar ekan, ish holatlari bo'yicha barcha detallarni o'rgandi. Tomonlarning fikrlari, guvohlarning ko'rsatmalarini tingladi. Muzokara vaqtida prokuror shunday dedi: "Unga jinoyat kodining 97-2-qismi B.J. bandari bilan 20 yıl müddetki olarak mahrum kuruş cazosunu tanıyaşınızdı. Cazonun umumi tertibli kanalda bu taşlıkta bildirişinizdi. Söyleyin." Sud iş hujjatlarını to'liq o'rganib, sudlanuvchiga nisbatan hukm çıkardı. Hukm O'zbekiston Respublikasi nomida. Sudlanuvchi Rahmon Dilshod O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi V bandi bilan aybli deb topilsin. Unga mazkur modda bilan 17 yil 6 ay muddat qazoq mahkum pul jazosi tayinlansin. Hukm o'qib bo'lingandan so'ng tomonlarga uning mazmun mohiyati tushuntirildi. Hukmdan norozi tomon belgilangan tartibda shikoyat kiritishlari mumkinligi aytildi. Sudlanuvchiga 17 yil 6 oy qamoq jazosi berildi. U qilmishi uchun javob beradi. Ammo vijdoni oldida nima deb javob beradi? Axir endigina 6 yoshga kirgan, bolalikning beg'ubor pallasida bo'lgan o'z farzandining qotiliga aylandi-ku. Vijdonimga qaraganda aytayapman-ku, men qiynalyapman, juda qiynalyapman.